Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Do'konimizdan Zubur 1105 mini traktorimizni chiroyli narxlarda, optim narxlarda Samarqandlik akalarimizga sotildi. Hozir bunimizni dastlabki orqali Isuzularga chiqarib jo'natib yuboryapmiz. Kimga shunaqa Zubur 1105 mini traktorlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastki nomerlarga aloqaga chiqishlaring mumkin. Ko'rishlaring mumkin. Oldida dinamo bor. Akkumulyatorlari katta variantidan. Motovlogimizning motori 1105 Zubur traktorlar motori bilan birga bir holatda bo'ladi. Radiatorli, boklari 12 talik bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Turbaloncha bo'ladi. Bemalol o'tirib olib ishlasalaring bo'laveradi. Rollari ancha yumshoq qilib ishlangan. Skorslari mana 6 ta skorsi bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Toshbog'i quyon, palijni, paujni hamda o'zini balonni blokirovka qiladigan, o'zini rechaklarigacha qo'yilgan, ko'rishlaring mumkin. Orqasida 1.20 lik frezalari bo'ladi akalar, ko'rishlaring mumkin. Bunimiz pichoqlari mana 20-25 sm bemalol haydaveradi. Balonlari keladigan bo'lsa 600 ga 14 lik hamda 500 ga 12 lik balonlardan qo'yilgan. Bunimizni komplekt holatda mana 1.20 lik jatkalari bilan qilib berdik. Kimga shunaqa traktorchalarimiz kerak bo'lsa, pastki nomerlarga aloqaga chiqishlaring mumkin.